Assalomu alaykum hammaga. Tak, bitta W211 avtomobilimiz ani polni obzor qilamiz hozir. Tak, bu avtomobilimizni sotilyapti. 2008-yil, 250 ming yurgan. Tak, sassenasiga o'zingizlar ko'rib baho berasizlar. Faralarga bo'ldi. Shu yaqinda qo'ygan e-mashina bilet qo'yganmiz bunga. Faralari qilib olingan o'sha. Diskalari, hozir mashinani polni obzorini ko'rsatib o'tamiz. Tonirovkada qilingan. Mashina naqadu. Bitta joyda kraska bor. Hozir uni ham ko'rsatib o'tib ketaman. Mashinani o'zi. Tak. Mashinani o'zi. Tak, bitta mana shu eshikda kraska bor. Qolgan joylari xudo xolisi toza. Bu avtomobilimiz shu naqadu yurib turgan. Hozir salonlarni ichiga o'tamiz va motorlarni polni ko'rsatamiz. I undan oldin tashqi holati. Hozir saloniga sekin kiramiz. Salonu yakında polni chiskadan çıkan. Endi mana ko'pchilik saloniga qiziqadi. Sidenalari toza. Olasizlar, haydaysizlar. Tak, mana ko'rinishi. Keyin salonni ichi. Xolasizlar, endi olgandan keyin buni bitta rullarni anatomiya qilib olasizlarmi yoki de ko'jadan boshlatib qarasam, bu klassika xohlaganlar uchun qoldirilgan. Orqa eshigi. Orqa saloni. Borasizlar, mashina zo'r sassayanadi. Sassayanasi zo'r. Tak, motor qismiga o'tamiz. Motorlar ham qilib qo'yilgan, o'sha tayyor. Ya'ni tovarni vid. Xolasizlar, kimgadir sovg'a qilmoqchi bo'lsangizlar ham, olib uni moykiga borib o'tirmaysizlar. Shundoq ketasizlar. Mashina yaqinda polirovka qilingan. Polni asfalt qilingan mashina. Ko'rinishlari. Nomer qoldiraman. Shu nomerlarga murojaat qilib, mashinani oldiga borib ko'rish imkoniyati bor. Xolasizlar, birga bitta haydab ko'rasizlar. Mana motorlari. Diski zo'r. Diskalari ham shu mashina diskalaridan baquvvat bilasizlar. İyi, yani mashinani krupniy uzoqdan planni aylantirib bitta ko'rsatib o'ramiz. Xudo xolisi, kimga shu mashina kerak bo'lsa bemalol murojaat qilasizlar, opisaniyadagi nomerlarga bemalol telefon qilasizlar. Hamma ma'lumotlarni, qo'shimcha yana ma'lumotlarni yana o'zligidan bemalol olsanglar bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat, xudo xolisa, yana ham yangi mashinalarni obzor qilib o'tamiz.